Установка qiladigan ishlarimiz. Mexanika turibdi, konditsioneri yo'q. Rastroy. Bunga avtomat qilamiz. Buni ham konditsioner o'rnatamiz deb avtomat qilib, hammasi tayyor bo'lgandan keyin bitta yana обзор cha qilib qo'yamiz. Gliding with them 84s poke. Put it up on the block like a street light. With them 84s poke. We're gliding with them. Put it up on the block like a street. Avtomat qildik. Konditsionerchalar hammasi ishlayapti. Tortishlari ham juda ham zo'r, lekin konditsionerchalar ishlayapti. Avtomat коробка chani qo'ydik. Bu mashinani yuvib, artib, chiroyli qilib, hamma narsani qildik. Konditsioner motorcha ishlayapti, чёткий. Avtomat коробка. Hammasi zo'r buni. Mana bu narsa o'ziniki qoldi. Kapotni ochganda yevroda turadi. Uni birlik коробка qo'ydik bunga. Hammasi идеально, чётко bo'ldi. Yurishlari juda zo'r bo'ldi. Tortishlari ham bunaqa тупой yurmaydi, zo'r yuradi. Hammasi идеально bo'ldi. Hozir buni egasiga olib borib uyga beramiz.